Assalomu alaykum, bizani kuzatib borgan hamyurtlarimiz. Yana Xudo xohlasa, Quruq mebel hovuz korxonasi endi bundan buyonma Raysentrda buyum bozorning orqasida bozordamiz, Noviy stendamiz. Xudo xohlasa, hozir bu yerdagi mebellarimiz bir qator обзор etib berjakman sizlarga. Bu мягкий imizni размер ine keladigan bo'lsak, 3.30 2.30. Model Panda bo'ladi. Materiallarına keladigan bo'lsak, 100% моющий bo'ladi. Karcher bilan polni yuvib beriladi. И bu taraflardan стружка ni tortib аккуратно etib qo'yganmiz. Ikki dona пуфики bor. Keyin bu tarafimizda yana bu Chesterni zamonaviy fasonda ishlab chiqarib turgan xili. Пуфик larni e'tibor qilasiz, ulli qilib ishlangan. Buni ham размер larına keladigan bo'lsak, 3.30 2.30. Orqalaridan yana materiallar qoqilib, аккуратно ishlanib turibdi. И keyin bu tarafimizda bor, keyin o'ta приятный chetlar yog'ochlari и ножка lari botmas bir-birini. Bu narsamizni размер ine keladigan bo'lsak, 4.30 2.20 bo'ladi. 3 dona пуфики bor, 2 dona takasi ham bor. Keyin bu tarafdagi bu 220 320 размер bo'ladi. Ranglarimiz мокрый bo'ladi. Аккуратно bo'lib turibdi, стрижка tortilgan, 2 dona takasi bor, 2 dona пуфики bor. И keyin bunda keyin takachali синий цвет da аккуратно ishlangan bu o'zimiz ham. Buni размер i ham 3.30 2.30 bo'ladi. И bunda keyin bu narsamizning klientlarimiz kelgan vaqtda aytib turibdilar, mana zo'r ishlangan ekan deb maqtab turibdilar. Endi shu narsani bu aksiya narxida bir qo'yib berjakmiz, Xudo xohlasa oxirlarini narxini aytib qolamiz. Keyin bu tarafimizda bu rangimiz green. Bu rang uchun ko'p insonlar jon beradi. Chetdan yog'ochdan e'tibor qilasizlar, oltin цвет dan sapalib. Oyoqlar ножка si ham o'zini podmas. Buni ham размер lari 4.30 2.30 bo'ladi. 3 dona пуфик imiz bor yana. 2 dona takasi bor. И bu tarafimiz ham bor yana. Ranglari приятный. Buni ham размер lari 4.30 2.30. Bu tarafimizda размер ham приятный, ochiq rang цвет ini. Buni ham размер lari 4.30 2.30. 3 dona пуфик imiz bor, 2 dona takasi bor. И bu tarafimizda seriya bor. Bu rang uchun ham yaxshigina talablarimiz bo'lib turibdi bu narsaga. Endi hozir shu yerda turgan narsalarimizni hozir yana aksiya narxida mijozlarimizga taklif etjakmiz. Buni размер lari ham 3.30 2.30 bor, 2 dona пуфики bor. Yerda shu yerda turgan hozir 10 dona komplektimiz bor. Hozir shu yerda turgan narsalarni bizani kanallarimizga obuna bo'lib, Instagram, Telegram, YouTube tarmoqlariga obuna bo'lib keladigan bo'lsangizlar, o'sha tarafdagi полный turganlarni shu narsalarni ullarini 5,5 million, kichkinalarini 4,5 milliondan berishga tayyormiz hozir. Aksiya narxda qo'yib berjakmiz hozir. Bunday narxlar hech yerda yo'q. Xorazm bo'ylab bir dona. И bu Panda размер, Panda modelli bu уголок imizni aytadigan bo'lsak, buni narxi 2 200 000 so'm. Hech yerda yo'q narxlar. Vajlarimiz garantiyali zo'r vajlar. Просто bu hozir bu yerdan rekonstruksiya etjakmiz. Shuning uchun hozir vajlarni yana оборотga склад olib borib yakka bilmaslikdan mijozlarimizga berib, o'z uyida foydalanib tursinlar degan maqsadda aytjakmiz. Hozir bu tevaraklarimiz yana сетка tortilib turibdi. Birazdan gipsokarton bilan ishlajakmiz. Shuning uchun hozir vajlarimizdan hammasini o'z mijozlarimizga bersakdan ishlarimizni aytib, yana yangidan yangi modeldagi narsalarni akkab qo'yish maqsadimiz. Mana shu rangim yoqdi. Xudo xohlasa kelib ko'radigan bo'lsangizlar, sizlar ham yoqadi degan umiddaman. Manzillarga keladigan bo'lsak, bu tarafdan kelsak, Sholqamatordan kelamiz. Sholqamatorning svetofori bo'ladi. Shunday ko'na kiyim bozorini orqa tarafidan kirib keladigan bo'lsangizlar, o'sha yerda yana Ferrari заправка shuni dik yonboshimizda yana o'sha Ferrari заправка miz bo'ladi. Shuni yonboshida Chertakda endi mebel. Bu tarafdan keladigan bo'lsangizlar, zapchast bozordan kirib keladi bu yo'l. Yana Asfalt yo'l, аккуратный asfalt yo'l. Botirab ko'na запчасть bozor yonidan kirib kelaverishdi. Svetofor bor. Qissadan aylanadigan Sahara klubni aylanadigan svetofor bor. Shundan o'tgandan keyin bo'ladi. Shuni o'rtaligida. Bu taraf svetofordan ham o'rtaligida bo'ladi 500 metr. Bu taraf svetofordan kelgandan 500 metr o'rtalikda bo'ladi. Bemalol kelishingiz mumkin. Telefon nomerlarimiz 99 599 80 60, bemalol aloqa chiqarasizlar. Vajlarimiz garantiyali, ishonchli, kafolatlarimiz bor. И muddatli to'lov ham bor. Agarda bir narsaga pulim yo'q deb o'ylanadigan bo'lsangizlar, 006 muddatli to'lov ham olishingiz mumkin. Bizdan kuzatishda davom etinglar. Подписка bo'lib, layklarni bosib qo'yishni unutmanglar. Narxlarni yana bir marta eslatib o'taman. Ul razmerimiz yana inomizga yana 1, 2, 3, 4, 5lisi 5,5 million. Keyin inom turganimiz yana 1, 2, 3, 4lisi yana pufiklar ham gigant atib ishlangan, tekalari bor. Keyin mushlarni e'tibor etasizlar ham, mushi ugudan tushib turadi. Bu narsamizni 4,5 milliondan beramiz. Orada turgan Pandani esa 2 million 200 ming so'mdan beramiz. Videoni qaytarib berib olishingiz mumkin. Panda model qaysi ekanligini bemalol kelishingizni so'rab qolamiz. Bizdan kuzatishda davom etinglar. Biz sizlar uchun izlanishda davom etamiz. Urganch eng oldi mebellar.